250 oldu centre var. Toktatı tör ayrısı. 206 centre valla valla. Aşın toktatı tör ayrısı. Uşan toktatı seyti biraz sen arkın ha. Tamam ya salam. Slavlendor Holdorf YouTube'da geldi Radovuz kanalı. Dostlar bugün 26. Noyabr Düşenbe. Lekin ben sizlerge 25. Noyabr Yekşenbe küngüm. Namangan maşina bazardagi narxlarini ko'rsatib o'tmoqchiman. Video juda katta bo'lganligi uchun uni bo'lib chiqarishga majbur bo'ldik. Xullas, bugungi videoyimizda Nexia, Cobalt, yengil mashinalar, Jiguli hamda kommentariyada eng ko'p so'ralgan mashinalarni ko'rishingiz mumkin. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Videoga esa albatta like bosing. Demak, bugungi videoyimizni boshladik. Do'stlar, Cobalt mashinasini so'raganlarga nechinchi yilda ishlab chiqarilgan bu? 14. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Mashina qancha yurgan? 65 ming. 65 ming yurgan, ha? Kraskalari yo'q, ha? Toza. Kraskalari yo'q, kalta yegan joyi yo'q, toza. Orqasini ochib oling, aka. Gaz yo'q ekan, ha? Gaz yo'q, zapaskalar chiqmagan hali mana. Gaz yo'q, zapaskalar yangi mana. Etiketkalari bilan. Qancha yurgan bu? 65 ming yurgan, ha? 65 ming yurgan. Salonlari, pechka, konditsioner, hamma joyda как положено ishlaydi. Бра алты мотор. Ana hali olib pok yurgani. Ko'rib turibsizlar. Faqat yo'latganimi bu? Kanalga qo'yamiz-da reklamaga. Qancha deyapsiz bunaga? 10 ming. 10 ming? Ha. 10 ming ozgincha kam bor-a? Ha, kelishtiramiz. Kelishtirib berishadi. Telefon nomerini aytib o'ring. 94-lik. 94-lik, xo'p. 501 501 77 20 ha? Do'stlar, mana Nexia 2 Uzdevo 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Mana yili 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Aka, bu qancha yurgan bu? 400 ming. 400 ming yurgan. Kraskasi bormi? Kapet krilloda. Kapet krilloda kraskasi bor, ha? Qaytida? Krillo kapot. Mana krilloda. Ozgincha bor. Gazi 100 tal, ya? Gaz balonlari, temir balon, 100 tal. Zapas balonlari bor. Mana gazi. Hozir do'stlar salonini ko'rib chiqamiz. Magnitofon pechkalari ishlaydi. Konditsioner yo'q lekin. Chexollari ozgincha eskiroq ekan, yangilash kerak. Narxini qancha deyapsizlar buni? 6.5. 6.5 ozgincha kam bor, ha? Ozgina o'tib beramiz, ha. Kelishtirib, ha?
6 motor ekan ha? 6 motor. Super 5 sen ya. 6 motor super boya aytib o'tgandek konditsioneri yo'q. Lekin petkalari kak bo'ladi. Mana shu bitta kraskasi bor. Kalta yemagan ha? Kalta yo'q. Nomerda aytvaring telefon nomerda. Telefon nomer 93670 73 670 73 13. Ha? Mana shu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Do'stlar, mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu Lacetti'si. Bu gazi nechtalik buni? 100 ta. Bu ham 100 talikmi? Buni ham gazi 100 talik do'stlar. Temir balon ha? Mana salonlarni ko'rib chiqamiz. Bu ham avtomat karabka ekan-a? Avtomat karabka. Qancha yurgan bu? Tommas. Qancha yurgan bu? Ko'rchi yurganmi? Bir 180 ming. 180 ming yurgan. Qancha deyapsizlar buni? 9000 mi bu? Bu narx 9000. Kraskasi bormi? Qayda, labovoydan. Mana bu joyda bir qarich, ozgina petlosi bor-a. Boshqa joyda yo'qmi keltagi? Qolgan joy toza. Ha? Telefon nomeri nechchi? 94-li. 94-li, xo'p. 158. 0102. 0102. Mana shu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Do'stlar, 88-yilda ishlab chiqarilgan 06 Jigulisi. Motorlari qilingan, yangi. Telefon 88-yilda ishlab chiqarilgan. Gazi nechtalik aka? 80 talik gazi. Telefon nomerini ham yozib qo'ying, ha? Bo'ldi aka, yozamiz. Gaz 80 talik. Balon. Bir qop axlat ham yuklamagan ekanlar. Narxini qancha deyapsiz buni? 24 million. 24 million ozgincha kam bor, ha? Ozgincha kam bor, kelishadigan joyi bor. Salonlar ham radni. Kolonkalari bor, ha? Kolonkasi yo'q. Qo'yib beraveramiz, kolonkasi yo'q. Kolonkasi yo'q ekan, qo'yib berishar ekan, kelishilsa. 93-li. Bugro nomer aytish kerak. Bo'ldi aka, nomerni qo'yamiz, hozir oxirroqqa qo'yamiz. Aka, yozib qo'yasizlar. 15881. Nechchi nomeringiz? 93-li. 93-li, xo'p. 915. 915. 3881. 3881. 81. Ana shu telefon raqamiga telefon qilsalaring. 24 million ozgincha kam bor, ha? 256 jentra bor, to'xtatib ko'raylik. 206 jentra bo'ldi. Ana shuni to'xtatib ko'raylik. O'shani to'xtatishsa aytib berasan narxini, ha? Bo'ldi gapi aka. Biz ham anaqalar ko'p obunachilar ko'payib ketdi tash videoda aka omal aka. To'ytaloqqa buni ehson buni bilan. Bo'ldi gapi aka. Ash anaqaga ba'dan turib qo'ysa bo'ladimi biz? Do'stlar, navbatdagi 06 Jigulisi. Baraqi go'rachini go'rachib turyapmiz. Xo'p. Nechinchi yilda ishlab chiqarilganini ko'ramiz. 85-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar o'zlaring. Gaz balon bormi aka? Nechtalik? 80 talik. 80 talik gaz baloni bor. Aka, buni pulini qancha deyapsiz narxi?
15 million? 15 million bo'lar, ha? 15 millionga telefon qilaverasizlar. Saloni. Hop, mangi to'ponchalari bor. Pechkasi ishlaydi. Hop. Qancha yurganini ko'rib turibsizlar. Aga telefon nomeringizni aytib oling aka. Telefon nomeri yo'qmi? Bir 1988-yilda ishlab chiqarilgan 06 Jigulisi. Gazi bormi aka? 80 tali gaz bor. Do'stlar 80 tali gaz bor. Salonlari chexol qilish kerak. Chipoli yaxshi emas unchalik. Magnitofoni yo'q. Pechkalari ishlaydi, как положено. Mana gazi 80 tali. Narxini qancha deyasiz buni? 24 mingmi? Shaydami, shaydami. 24 million kam birozgina. Aka, telefon nomeringizni aytaring. 93 493 53 71. Do'stlar, mana shu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, shu mashinaning egalari nomerlari kelishtirib chiroyli narxda berishadi. Do'stlar, mana 2141 nomli mashina, rossiyskiy mashina. Qiziqqanlarga ajoyib qurilishlangan ekan. Bu nechinchi yilgi ekan bu? Yili qayt bo'ladi. Aka, bu nechinchi yilgi bu? 90? 1990-yilda ishlab chiqarilgan. 21-41. Bu pultga ochilar shekilli eshiklar. Pultga ochilargan eshiklar mana, do'stlar. Knopkaga. Salonlari. Kolonkalari bor, Pioneer. Pechkalari как положено ishlaydi. Moshinani chutki qilib bezatib, maza qilib meni yuruvchilarga futbolchilar bo'lsa. Mana kolonkalari. Orqasi juda ham keng ekan. Aka, buni narxini qancha deyasiz buni? 24 million? 24 million ozgincha kam bor-a? Kami bor. Benzinga yuradi bu? Benzin. Benzinga yuradi, gaz yo'q. Aka, telefon nomeringizni aytasizmi? 91-341-62-27. Mana shu telefon raqamiga telefon qilsalaring 24 million ozgincha kam bor.